assalomu alaykum hurmatli obunachilar bugungi mashg'ulotimizda sizlarga budli guli haqida ma'lumot bermoqchiman Budli asosan butasimon o'simliklar oilasiga mansub bo'lib keyingi paytda landshaft arxitekturasida aliandr gartensiya kabi bir qator gullar qatori keng qo'llanilyapti buning ma'lum sabablari bor birinchi sababi budli gulning o'ta tez rivojlanishidir bir yillik vegetatsiya davrida ushbu gul 2.5-3 metrgacha rivojlanishi mumkin eng asosiy jihati budle guli may oyidan boshlab to noyabr oyigacha qor tushgunga qadar muttasil ochilib turadi gullari nihoyatda xushbo'y shuning uchun ham yoz davomida uning atrofida e, kapalaklar gujgon o'ynab turganligini ko'rishingiz e, mumkin men mana shunday e, salafan paketlarda salafan idishlarda budle gulini ildizlatib olganman endi yer isishi bilan e, tuproqdagi harorat besh darajaga chiqishi bilan albatta bularni yerga ko'chiraman shunda rivojlanishi yanada tezlashadi xo'sh bu gulni qanday parvarishlash kerak albatta bu hovli guli shuning uchun ana shu yuqorida aytganimdek havo harorati isishi bilan yerga ekiladi e, yer tanlashda ham e, soya salqin joydan ham foydalanish mumkin lekin bunday qilinganda uning gullari nihoyatda e, mayda bo'lib qoladi shoxlari e, ham noziklashadi shuning uchun budli gulni e asosan quyoshli joyga ekkan ma'qul shunda nodalari ham baquvvat bo'ladi hamda gullari yirik va xushbo'y bo'ladi yanada ham parvarishi nihoyatda oddiy yer tanlamaydi asosan suvni ko'proq iste'mol qiladi tez o'sganligi sababi shuning uchun haftada bir ikki marta yoz davomida buni sug'orib turish lozim bo'ladi ushbu gul o'ta tez rivojlanganligi bois vegetatsiya davrida o'g'itga katta ehtiyoj sezadi yozgi davrda oyda ikki marta ushbu gulni e, fosforli va kaliyli o'g'itlar bilan o'g'itlab turish yaxshi natija beradi oraliq vaqtda esa mana shu gungdan tayyorlangan sharbat ushbu gul uchun ayni muddao hisoblanadi budlie gulning eng afzal tomoni buning sovuqqa o'ta chidamligidir o'zinglar bilasizlar bu yil qish nihoyatda sovuq keldi hatto yigirma yigirma besh darajagacha ayrim hududlarda e, sovuq e, kunlik sovuq tashkil qildi ana shunday paytda ham budle gulimiz aslo nobud bo'lmadi mana shu sizlar tuvakda ko'rib turgan gulni e, men tashqarida saqlaganman mana shu qattiq sovuqlar o'tgandan keyin e, bu gulni ichkariga albatta isitilmaydigan joyga olib kirgan edim mana o'n besh kunlarcha bo'lib qoldi oraliq vaqti ko'rib turibsiz nihoyatda yaxshi rivojlanyapti bir tekis hamma shoxi kurtaklari uyg'onib bir tekis e, rivojlanishni boshladi agar mana shu ketishda bo'ladigan bo'lsa bu budliya gulimiz may oyini kutmasdan aprel oyini oxirlariga borib gullashni boshlashi mumkin budlia gulni ikki xil usulda parvarishlash mumkin birinchi holatda mana shu o'z holiga tashlab qo'ysangiz mana ko'ryapsiz nihoyatda ko'p shoxlaydi yerga tarvaqaylab o'sib bu ham chiroyli bir manzara kashf etishi mumkin ikkinchi usul esa e, mana shu e, tanani pastki qismiga albatta tayanch qo'yiladi tayanch qo'ygandan keyin tez o'sganligi bois e, dastlabki paytida ozgina bog'lab qo'yasiz e, pastkis shoxlarni qirqib boriladi shunda asosiy tana qatib e, daraxtsimon ko'rinishga kürnüşge, ega shтамо ko'rinishga ega bo'ladi e, yuqorida turgan gul ham o'ziga xos ko'rinishga ega bo'ladi bu usuldan ham foydalanish mumkin mana azizlar bugungi mashg'ulotimizda sizlarga budleg guli haqida qisqacha ma'lumot berishga harakat qildim agar ushbu gulni qiziqqan bo'lsangiz sotib olishni istagan bo'lsangiz bizga yoki gulchilarimizga murojaat qilishingiz mumkin telefon raqamni eslatib o'taman to'qson bir kodi bilan olti yuz to'qson bir to'qson besh yanagi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr salomat bo'linglar